PSG Real Madrid'dan 250 milyon euro talab qilyapti. Barcelona prezidenti Mbappe'ning Real Madrid'ga o'tishidan xavotirda emas. Carlo Ancelotti Benzema haqida gapirdi. Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida Real Madrid yangiliklari kanali va biz davom etamiz. Aziz do'stlar, ushbu roligimizga bir dona like tugmasini albatta bosib qo'yishni unutmang. Biz esa ko'p cho'zmagan holda navbatni yangiliklarga beramiz. Bellingham Premier Ligadan bo'lgan taklifni rad etgani haqida gapirdi. Real Madrid klubi yarim himoyachisi Jude Bellingham yozda uning oldida Premier Ligadan ham takliflar bo'lganini ta'kidladi. Premier Ligadan voz kechish Real Madrid dunyoning eng katta klubi ekanligini allaqachon aytgandim. Real Madrid eng yaxshi klub, ularda eng yaxshi futbolchilar, eng yaxshi jamoa va o'rganish uchun eng yaxshi odamlar bor dedi. Yozda Borussia Dortmunddan Real Madridga o'tgan angliyalik halfback. Sizga Casino Uz Telegram kanalini tavsiya qilamiz. Bu kanalda har kuni ishonchli stavkalar beriladi. Casino o'yinlariga aniq o'tadigan strategiyalarni aynan ushbu Telegram kanaldan topishingiz mumkin. Mo'maygina daromad qilishni istasangiz, unda Casino Uz Telegram kanaliga obuna bo'ling. Kanalga o'tish manzili kommentariyada ko'rsatilgan. Carlo Ancelotti Benzema'nın ketishi haqida. Real'dan Ronaldo ham ketgan. Real Madrid klubi bosh murabbiyi Carlo Ancelotti Karim Benzema'nın ketgani haqidagi savolga javob qaytardi. Benzema'nın ketishi. Real Madrid doimo oldinga intiladigan klub. Jamoadan Ronaldo ham ketdi. Endi Benzemasiz davrini boshdan o'tkazmoqda, ammo biz bu futbolchilardan doimo minnatdormiz dedi Ancelotti. Eslatib o'tamiz, Karim Benzema ayni paytda Saudiya Arabistonining Al-Ittihod jamoasi a'zosi hisoblanadi. Barcelona prezidenti Mbappe'ning Real Madridga o'tishidan xavotirda emas. Barcelona Joan Laporta PSG hujumchisi Kylian Mbappe'ning Real Madridga o'tishi mumkinligi haqidagi xabarga munosabat bildirdi. Men bu transferdan xavotirdamanmi? Yo'q. Mbappe qog'ozda ajoyib o'yinchi, u maydonda katta bosim o'tkazadi. Raqib safida shunday futbolchi bo'lsa, qiyinchiliklar paydo bo'ladi. Lekin men o'z jamoamga ishonaman. Men uchun Barcelona futbolchilari eng zo'ri deya Laportaning so'zlaridan iqtibos keltirmoqda Barça Universal. PSG Real Madriddan 250 million euro talab qilmoqda. Futbolchining onasi bu narxni kamaytirmoqchi. PSG Kylian Mbappe uchun Real Madriddan 250 million euro talab qilmoqda. Marca nashri xabarga ko'ra, hujumchining onasi va agenti Faiza Lamari parijliklar so'ragan summani kamaytirish niyatida. Real Madrid yozda ushbu transferga qiziqadimi yoki keyingi mavsumgacha kutish niyatidami? Bu haqida aniq ma'lumot yo'q. E'tiboringiz uchun albatta sizga tashakkur. Bizdan uzoqlashmang. O'z fikrlaringizni izohga albatta yozib qoldiring. Biz esa siz bilan hozircha xayrlashamiz. Yaqin soatlarda yana g'oyibona ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.